O'zbekiston jamolingga jonim tasaddum. Aytamanda 200 mingdan qolib qizqiz qadayim. Gapiring. Qatsa. Sachan qolingiz yaxshi. O'zbekiston mintadi. Sarson. O'zbekiston qo'shib ketsa qoladi. Ha. Sarsonning sarson yo'llari. Mana sarsonning sarson yo'llari. Bizga yordam berdingizlar respublika. Ahvolni. Havodan kelib yana keyin ko'krak keladi bizlarga. Zo'r qilib berdik yo'lini deb turib. Mana qilgan yo'li. Mana yo'llar ahvoli. Mana azobim. Qarang, yinyapmiz. Birinchi suvga sol, sekingina. Pastga tushsak, qaytib chiqish yo'q. Shu yerda qolamiz. Yo'l yoqada. Muzlab qolsak, xudo biladi. Hozir chiqmaydi bu yo'ldan. Hozir tepadan pastga qarab chiqyapmiz. Chiqishga xudo biladi qanday chiqamiz. Muzlamasa chiqolmaymiz. Bu yo'ldan Bana gelip bak ya. Şimdi babanıza da var. Şimdi bu yıl. Enasını yiyip kapattık.